بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسنى تتماقنى بزلرگى فرض قلگن. الله تعالى حمد سنالر بولسن. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga salovatu durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlar bilan Ramazon-i Sharifni avvalidan beri o'tkazib kelayotgan darslarimiz silsilasida ruhiy tarbiya bobida, mo'min musulmon qalbini poklash borasida, axloqini sayqallash borasidagi vositalardan biri bo'lmish zikr haqida suhbat qilishga Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda harakatni boshlaymiz. Bizning diyorimizda turli omillarga binoan islomiy tushunchalar, ma'lumotlar o'ziga yarasha bir noto'g'ri holatlarga yo'nalib qolgan paytlari ham bo'lgan. Xuddi shu ma'noda zikr tushunchasi ham ko'pchilikni tasavvurida, ongida noto'g'ri bir shakl bilan shakllanib qolgan. Bizni tengdoshlarimiz bundan bir necha yillar avvalgi holatda zikr tushdi degan istilohni bilishar edi. Zikr tushar ekan falonchilar, falonchilar zikr tushayotgan ekan qo'lga olinibdi yoki shunga o'xshagan so'zlar bo'lar edi. Zikr deganda juda ham bir tartibsiz, yirtiq, yamoq, nopok kiyimlarni kiygan, qo'liga hassa tutib to'rva ko'tarib olgan darvishni ko'z oldiga keltirilar edi. Ana shular zikr tushar ekan degan kishilarda tasavvur bo'lar edi. Lekin ko'pchilik zikr so'zini lug'aviy ma'nosi nima? Uni ruhiy tarbiya ilmidagi ta'rifi nima? Zikr haqida Qur'oni Karimda oyatlar bormi? Bo'lsa qandoq? Zikr haqida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan biror narsa o'rgansa bo'ladimi? Va bo'lsa qandoq? Va shunga o'xshagan ilmiy asosdagi ma'lumotga ega emas edik. Ana endi asta-sekin dinimizni o'rgana borish jarayonida mana shu bosqichga ham yetib keldik. Zikr nima? Uni ta'rifi qandoq? Bu narsani haqiqati nimadan iborat? Va shunga o'xshagan bir qancha ma'lumotlarni o'zlashtirishga Allohdan yordam so'ragan holimizda harakat qilamiz. Zikr so'zi arabcha so'z bo'lib ikki xil ma'noni anglatadi. Bittasi bir narsani tilga olish. Misol uchun falonchi gapida o'tib ketgan hodisalardan birini zikr qildi desa, demak o'sha odam o'tib ketgan hodisalarni tiliga olib nutq qilgan bo'ladi, gapirgan bo'ladi. Ana shu nutq qilish, gapirishni zikr deyiladi. U o'tib ketgan narsami, bo'lib turgan narsami baribir.
tilga oldimi, demak zikr hisoblanadi. Yana bir holati, unutib qolgan narsasini eslashni ham zikr deydi. Bir narsani bilar edi, esidan chiqib qolibdi. Keyin o'yladi-o'yladi-da topib oldi. Ha dedi, zikrimga keldi mani dedi. Ya'ni yodga oldim, yodimni yangiladim ma'nosini ham zikr deyiladi. Demak, zikr ikki xil bo'lar ekan. Ana shu ikki xil zikr ikki tarafdan sodir bo'ladi. Tildan va dildan. Til bilan nutq qilishni ham zikr deyiladi. Dildan o'sha narsani eslashni ham zikr deyiladi. Unutib qolgan narsasini esga olib til bilan gapirishi ham zikr bo'ladi. Yodida tutishi ham zikr bo'ladi. Ana zikr so'zini lug'atdagi ma'nosi mana shundan iborat. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz, mashoyixlarimiz zikrni ta'rifida aytishadiki, zikr bandaning Alloh subhanahu va taoloni tili va dili bilan esga olishidir. Bir banda Alloh taoloni tilida zikr qildi, nutq qildi va dilida zikr qildi, mana shuni zikr deyiladi. Alloh taoloni zikr qilish u zotni Jalla jalaluhu go'zal ismlarini zikr qilish bilan, sifatlarini zikr qilish bilan, fe'llarini zikr qilish bilan va Allohga tegishli narsalarni zikr qilish bilan yuzaga chiqadi. Ana zikr mana shu tariqa o'z ta'rifiga ega bo'ladi. Allohni eslash zikr bo'lgandan keyin siz bilan bizga farz bo'lgan ibodatlarning barchasi Allohni zikridan iborat bo'ladi. Zotan Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'oni Karimda aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim va aqimis solata lizikri. Namozni meni zikrim uchun qoyim qil deydi. Demak, namoz o'qimoq Allohni zikr qilmoqdir. Chunki namoz o'qiyotgan inson Allohu akbar deb boshlaydi. Allohni tili bilan zikr qiladi, dili bilan o'sha zikrini tasdiqlaydi. Duolarni hammasi Allohga qaratilgan. Qiroati Qur'on Allohning kalomidan. Ruku qilish Allohning amriga bo'ysunish. Sajda qilish Allohning amriga binoan o'zini xor tutish. Va hokazo. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilar, albatta Baytullohni tavob qilish, Safo Marvoni orasida sa'y qilish va boshqa harakatlar hajdagi hammasi Allohning zikri uchun deydilar. Ana ibodatlarimizni hammasi Allohni zikri ekan. Endi ana shu Allohni zikri bo'lgan ibodatlardan tashqari banda doim Allohni o'zi tili va dili bilan zikr qilib turishi lozim va lobuddir. Allohning zikri har bir banda uchun buyuk baxt va saodatdir. Chunki inson o'zi yaxshi ko'rgan narsani zikr qiladi, ya'ni eslaydi. Oddiy hayotimizda biz nimani yaxshi ko'rsak, shuni ko'p gapiramiz. Qaysi bir shaxsni, insonni yaxshi ko'rsak, uni ham har gapimizda eslayveramiz. Endi banda, mo'min banda hammadan ko'ra Allohni ko'p yaxshi ko'rishi kerak. Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga qalbida joy qolmasligi kerak. Shuning uchun siz bilan biz ojiz bandalar Alloh subhanahu va taoloni doimiy ravishda zikr qilib turish majburiyatidamiz. Mana bu holatni unutmasligimiz kerak. Bu zikr qilish nima uchun? Allohning hojati bormi? Yo'q. Bizning hojatimiz bor. Allohni zikr qilsak, bizning qalbimiz pok bo'ladi. Ruhimiz tetik bo'ladi. Axloqimiz go'zallashadi, ibodatlarimiz
qabul bo'ladi, savobi ko'payadi va hokazo va hokazo. Faqat siz bilan bizni o'zimizga foyda bo'ladi. Allohni zikr qilishdagi buyuk baxt saodat yo'q. Allohni zikri butun xayr barakani sababchisi omili hisoblanadi. Allohni zikridan mahrum bo'lishdan ko'ra katta badbaxtlik yo'q. Alloh taolo marhamat qilib aytadi Qur'oni Karimning o'zida: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Parvardigor aytadiki, kim mani zikrimdan bosh tortsa, yuz o'girsa, mani zikrimni qilmasa, albatta va albatta unga tang tor maishat bo'ladi. Bu dunyodagi hayoti faqat torlikdan, badbaxtlikdan, shaqovatdan iborat bo'ladi. Allohni zikridan uzoqda bo'lganligi uchun. Bu dunyodagisi yetmaydi, balki oxiratda, deydi Alloh taolo, biz uni ko'r holida tiriltiramiz. Ko'r, har yoqqa o'zini uradi. Ko'rmaydi, chuqurlarga tushadi, chiqadi, jahannamning qariga yo'l oladi. Allohning zikri buyuk baxt dedik. Iymonning haqiqiy o'lchovi ham shu. Parvardigor olam marhamat qilib aytadi: "Innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum va idza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan va ala robbihim yatawakkalun." Shudur, shundan o'zga emas. Ta'kid aytaman, boshqa gap yo'q. Haqiqiy mu'minlar shunday kishilarki, agar Alloh zikr qilinsa, qalblari larzaga tushadi. Agar Allohning oyatlari ularga tilovat qilinsa, iymonlari ziyoda bo'ladi. Va robbilariga tavakkul qiladilar. Haqiqiy mu'min bo'lish uchun Qur'onda ta'rif kelgan iymonli shaxs bo'lishi uchun ushbu oyatda 3 ta buyuk sifat zikr qilinmoqda. Bittasi Alloh zikr qilinganda qalbi titroq bosadigan, larzaga tushadigan inson bo'lsa, ana shu haqiqiy mu'min. Allohning nomidan unga bir narsa aytildimi, darrov Allohning buyukligini, Allohning ulug'ligini his etadi butun vujudi bilan va larzaga tushadi va o'sha buyruqni qilishga o'tadi. Alloh mu'min bandalarini namozga buyurgan, namoz farzdir degan zikr kelsa, darhol namozga o'zini uradi. Allohning nomidan qanday buyruq aytilsa, shuni bajarishga qalbi larzaga tushgan holda shoshiladi va mana shu qilgan ishi mu'minligini alomatidir. Qachonki Qur'oni Karim Allohning kalomining oyatlari tilovat qilinsa, uni eshitib iymoni ziyoda bo'ladi va bu dunyodagi barcha ishlarida yolg'iz Allohning o'ziga suyangan holda ish tutadi. Mana shu 3 buyuk sifatni avvalida, ro'yxatni boshida Allohning zikri kelyapti. Ana Allohning zikri qanchalik ulug' bir maqom ekanligini mana shundan ham bilib olsak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda: "Ya ayyuhallazina amanu uzkurulloha zikran kasiran va sabbihuhu bukratan va asila." Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar va unga ertayu kech tasbih aytinglar. U zotni poklab yodga olinglar, deydi Alloh taolo. Siz bilan biz iymon ahli iymon bo'lgan kishilar, demak Allohning amriga binoan Parvardigori olamni ko'p zikr qilishimiz kerak. Juda ko'p zikr qilishimiz kerak ekan.
Maşayihler, zikran kefiran, ko'p zikr qanday bo'ladi desa, har bir zikr qilinadigan lafzni 70 ming marta aytish bilan bo'ladi dedilar. Quruq til bilan valdirash emas, tilini diliga qo'shib ishlatish. Tili aytgan har bir lafzini dili bilan tasdiqlash, qalbi bilan his etish, vujudi bilan yashash orqali bo'ladi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo mu'minlarni sifatlab aytadi. Allazina yadhkuruna Alloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim va yatafakkaruna fi xalqis samawati val ard. Robbana ma xalaqta hadha batila. Mu'minlar shunday kishilarki, Allohni tik turgan hollarida ham, o'tirgan hollarida ham, yonboshlagan hollarida ham zikr qiladilar. Va osmon va yerlarni yaratilishi haqida tafakkur qiladilar. Tafakkurlarini so'ngida, ey Robbimiz, sen bu narsalarni bekordan bekorga yaratganing yo'q, dedilar. Ana haqiqiy mu'min har bir holatida tik turibdimi, o'tiribdimi, yonboshlayaptimi, Allohning zikrini qilmoqli kerak. Allohning zikri hamma narsani barakotga, xayrga to'ldiradigan narsadir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam majlis qurdilar. Sahobai karomlar savol so'radilar. Ko'proq savollari eng yaxshi amal nima ekanligi to'g'risida so'rashdi. So'rovlar ko'paydi. Shunda bir jaydari sahroviy arab o'zini sodda so'zlari bilan murojaat qildi. Allohning rasuli, gap ko'payib ketdi. Qiladigan ishlarni ko'p zikr qilindi. Menga eng osonini, eng yaxshisini ayting dedi. Sodda odam. U shaharliklarning gaplari buncha tushunmayapti. Har xil gaplar bo'lyapti, savol-javob. Bu o'zichasiga, shu sahrochasiga oson bo'lsin, lekin eng zo'ri bo'lsin dedi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, qisqa qilib tiling Allohning zikri bilan doimo xul bo'lsin dedilar. O'shuncha savol-javobni bitta jumlaga joylab qo'ydilar. Haligi odam xursand bo'lib ketdi. Bu degani nima degani? Ya'ni tilingdan Allohning zikri tushmasin degani. Bandani zokir bo'lishi, Allohni zikr qilishi o'zining buyuk baxtidir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan hadisi qudusiyda Alloh taolo o'zi aytadi. Iza zakarani abdi fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Va iza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khayrin min mala'ihi. Alloh taolo aytadiki, agar banda meni ichida o'zicha zikr qilsa, men ham uni ichimda o'zimcha zikr qilaman. Agar banda meni ko'pchilikni, odamlarni ichida zikr qilsa, men uni ko'pchiligidan ko'ra yaxshi ko'pchilikni ichida uni zikr qilaman, ya'ni farishtalarni oldida. Qur'onda aytib qo'ydi Alloh taolo: "Fazkuruni azkurkum washkuruli va la takfurun." Meni zikr qilinglar bandalarim, men sizlarni zikr qilaman. Menga shukr keltiringlar, kufr keltirmanglar. Bandani zikri, Allohni zikr qilishi o'ziga foyda ekan. Men Allohni zikr qilyapman deydi, lekin buni mukofoti Alloh uni zikr qiladi. Zikr bilan zikrni farqi bor. Bandani zikri qayoqdayu, bandaning Robbisini zikri qayoqda. Mana shu ma'noda siz bilan biz zikr haqiqatini tushunishimiz, unga amal qilishga o'tishimiz kerak. Siz bilan biz ojiz bandalar uchun savob kasb qilish yo'llaridan eng osoni zikrdir.
En barakalisi zikirdir. Qarab qo'ying. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam nima deydilar? At-tahuru nisful imani. Subhanallohi tamla'ul mizana. Walhamdulillahi wallahu akbaru tamla'u ma baynas samai wal ard. Poklik iymonning yarimidir. Subhanallohi deb aytsa tarozini to'ldiradi. Bir marta subhanallohi deb chin dildan banda Allohni zikr qilsa, ana shu zikrini savobi tarozini to'ldiradi, qiyomat tarozisi. Agar banda bir marta alhamdulillahi wallohu akbar deb qo'ysa, yer va osmonlarning orasi savobga to'lar ekan uning uchun. Qarang. Boshqa hech narsaning keragi yo'q. O'tiribmiz, oddiy holatda bir soniya ham ketmaydi subhanallohi deyishga. Tarozini savobga to'ldirib olamiz. Walhamdulillahi wallohu akbar deyishga hech qanday vaqt, harakat, juhd, mashaqqat yo'q. Savob to'la. To'lganda ham osmonlar va yerni orasi to'la. Mana shunda buyuk baxt bor, ulkan saodat bor. Cheki yo'q savob bor, lekin biz vaqtimizni g'ibat bilan o'tkazamiz. Bo'xton bilan o'tkazamiz. Behuda so'zlar bilan o'tkazamiz. Har xil bo'lmag'ir gaplar bilan o'tkazamiz. Alloh subhanahu va taolo bizga rahim qilib shundoq oson yo'llarni ko'rsatib qo'ygan. Uni anglab yetishimiz va o'zimizga berilgan imtiyozdan foydalanishimiz savobimizni ko'paytirishimiz kerak. Allohni zikr qilish juda ko'p foydalarni bandaga bu dunyo va oxirat uchun keltiradi. Ulamolar 200 ga yaqin foydasini sanashgan. Men o'zim yozgan ruhiy tarbiya deb atalgan kitobni 1-juzi poklanish, hozir sizlarga aytib berayotgan ma'lumotlar kelgan joyda o'shulardan 52-tasini tarjima qilib keltiribman. Qolganiga charchagan bo'lsam kerak. Ya'ni ikki dunyoda bangidagi nima yaxshilik bo'lsa, zikrga bog'liqlik desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Zikr banda uchun Allohning muhabbatini jalb qiladi. Zikr banda uchun bandalarning muhabbatini jalb qiladi. Zikr rizqi ro'zni serob qiladi. Zikr barcha yaxshiliklarni jalb qiladi. Zikr jannatga daxil qiluvchi omildir. Zikr va xohlagan foydani aytsak bo'ladi. Shuning uchun siz bilan biz avval bilmasak uzrimiz bor edi. Endi bildik, o'zimizni tartibga solishimiz kerak. Zikrni o'zimizga hamroh qilib olishimiz kerak. Ibodatlarimiz zikr dedik. Haqiqatan ibodatlarni endi zikr deb, Allohni eslash deb tushunishimiz kerak. Ba'zi bir zikrlarni o'zimiz qilib yuramiz, lekin bilmaymiz. Misol uchun har namozdan keyin 33 marta subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbarlarni aytiladi. Mana shu ayni zikr. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytganlar shuni. Ko'pchilik tushunmasdan buni namozga bog'liq narsa deydi. Yo'q, namozdan keyingi zikr bu. Shu bizdagi shaklda qilib 33 martadan aytib, oyatlar kursini o'qib, orqasidan duo qilishni ulamolar xatma sufiya deyiladi. Sufilarning xatmi deyiladi. Namozni tugatishdagi duolari deyiladi. Demak, bilib qo'yaylik, bu demak zikr. Ana endi o'sha zikrni biz bilib qilishimiz kerak. Subhanallohi deganimiz Allohni poklab yod etaman.
Allah beayibdir, nuqsoni yo'qdir. Bu ulkan ma'no. Har bir subhanalloh haligi aytganimizdek tarozini to'ldiradi. Walhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin. Allohu akbar, Alloh buyukdir. Ikkovini qo'shib bir marta aytilganda osmonlar va yerni orasi savobga to'ladi. Ana demak, hayotimizda bor bu narsa. Lekin biz shuni tuzatib, niyatini to'g'ri qilishimiz kerak. Qolgan paytlarda haligi gap doimiy ravishda bo'sh qolganda xohlang subhanallohni, xohlang alhamdulillahni, yoki Allohu akbarni, yoki la ilaha illallohni, yoki boshqa bilgan bir zikrni e'tiqod bilan takrorlab yurishni. Ma'lum bir vaqtlarda ma'lum bir adatlarni aytib qo'yishni, demak, o'zimiz shaxsan yo'lga qo'yishimiz kerak. Doimiy ravishda eslab yurish Allohni zinhor va zinhor yoddan chiqarmaslikni odatda kiritishimiz kerak. Shuning uchun ulamolarimiz zikrni odoblarini ham bizga o'rgatadilar. Mashoyixlar, ruhiy tarbiyani ustozlari. Ana zikr qilish uchun inson tahoratli bo'lgani afzal. Tahoratli bo'lsin. Qiblaga qarab zikr qilsa yana ham afzal. Ishi davomida bo'lsa qilaversin, lekin alohida o'tirib qilaman desa qiblaga qarab qilsin va qalbi hozir bo'lsin. Qalbi hozir bo'lsin degani qalbida o'zi olib borayotgan mashg'ulotdan boshqa narsa bo'lmasin. Faqat Allohni zikrimi shu bo'lsin, boshqa narsa bo'lmasin. Tili bilan aytgan narsani dili tasdiqlab tursin. Tilida lafzni aytyapti, dilida bozorda yursa bo'lmaydi. Yolg'onchi bo'ladi, tili diliga to'g'ri kelmayotgan bo'ladi. Ana shu bilan birga imkonini topsa, yaxshi vaqtlarni ham ixtiyor qilsin deydi. Zikrni eng yaxshi baytlari bomdod namozidan keyingi paytlar. Quyosh botayotgan paytdagi paytlar. Makoni ham shunaqa, qiblaga qarab, masjidda bo'lsa yana ham yaxshi. Muqaddas joylarda bo'lsa yana ham yaxshi. Shuningdek, zikr qilgan inson odoblarini joyiga qo'yib, e'tiqodman qilsa nihoyatda katta va buyuk bir baxtga, saodatga ega bo'ladi. Qalbi poklanadi, ruhi tetik bo'ladi, axloqi go'zallashadi. Ko'p xayr barakalarni o'ziga kasb qilib oladi. Ana shu ma'nolarni biz doim yaxshi bilishimiz kerak. Ularni qo'ldan kelganicha amal qilish. Hech narsani keragi yo'q, mana mana shu yerda kim nimani bilsa, la ilaha illallohni aytishni bilmaydigan odam yo'q. Aytsin, 1000 marta aytsin, 10000 marta, 70000 aytsin. Hech kim nima qiynalmaydi, lekin savob ko'p. Zikrlarni o'rganish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim bir kunda 100 marta La ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni aytsa, Alloh taolo uni 100 ta xatosini kechiradi, 100 ta hasanat yozadi, 100 ta baloni rad qiladi va hokazo va hokazo. Bularning hammasi bugungi kunda o'zimiz shaxsimizga, oilamizga, mahalla ko'yga va butun olamga manfaat beradigan xayratlar. Alloh taolo aytadiki, kim mani zikrim bilan mashg'ul bo'lsa, so'rayotganlarni so'ragandan afzalini unga beraman dedi. Ikkita odam turibdi yoki bitta odam Allohni zikrini qilib o'tiribdi, mashg'ul. Qolganlar hammasini qo'lini ko'tarib, Alloh uni ber, Alloh buni ber deyishyapti. So'rovini so'rayapti. Ana haligi zikr qilib turgan Xudoni zikri bilan mashg'ul so'ramayapti. Subhanalloh deb o'tiribdi, la ilaha illalloh deb Allohga nima zikr qilyapti. Haligi so'rayotganlarning hammasini qo'shganda yana afzalini bunga beraman dedi Alloh taolo.
Ana zokirlik mana bu narsa. Allohning muhabbatidan boshqa narsada narsa uchun qalbida joy qo'ymaydigan narsa. Bandani bu dunyoyu oxiratini go'zal qiladigan, saodatli qiladigan narsa. Eng muhimi zokir inson odobli inson bo'ladi. Axloqli inson bo'ladi. Hech kimga zarar yetkazmaydi, hech kimga azor bermaydi. Chunki u Allohning muhabbati bilan mashg'ul. Bemazagarchiliklarga, ahmoqgarchiliklarga uni vaqti yo'q. Tili aylanmaydi, qalbi ko'tarmaydi uni. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni zokir bandalaridan qilsin. Tilimizni doimo o'zining zikri bilan xol bo'lib borishini nasib etsin. Va qilayotgan zikrlarimizga beradigan mukofotlarini ko'paytirib bersin. Qalblarimizni o'zining zikri ila poklab, ruhlarimizni tetiklashtirib, axloqlarimizni sayqallanishini nasib etgan bo'lsin. Hammalarimizga zokirlarga va'da qilgan mukofotlarini to'liq in'om qilishini Parvardigorni u olamni o'zi ta'minlagan bo'lsin. Xo'p, endi savollarga inshaalloh javob berishga o'tamiz. Savol: Gunoh kabira qilgan odam mu'min holida qoladimi? Gunohi kabira qilgan inson shu qilgan gunohi kabirasini halol deb e'tiqod qilmasa kufrga ketmagan bo'ladi. Mu'minligicha qoladi. Lekin osiy mu'min bo'ladi, gunohkor mu'min bo'ladi. O'sha qilgan gunohini jazosini tortadi. Iymondan chiqish, musulmonlik doirasidan chetlanish e'tiqod masalasi bilan bo'ladi. Bu degani gunoh qilaversa bo'ladi degani emas. Gunoh qilmaslik kerak. Ayniqsa kabira gunohlarni, katta gunohlarni hech qilmaslik kerak. Lekin mabodo bandachilik bilan ojizlik, qandaydir bir zaiflik yuzasidan sodir bo'lib qolsa, u odamni boshqalar kofir bo'lding deyishga haqlari yo'q. Uni o'rniga tavbaga chaqirish, tavba qilib, afsus nadomat chekib, ikkinchi marta u narsani qilmaslik kerakligini tushuntirish kerak. Savol: Oxir zamonda yer yuzini o'rgimchak uyasi qoplaydi degan rivoyat hadismi? Yer yuzini qiyomat yaqin qolganda shu o'rgimchakni uyasi bosadi degan gap hadis emas, rivoyat emas, hech narsa emas, odamlarning o'zini to'qigan gapi bu. Savol: Hozirgi kunda turli duo va durudlar ko'p. Ba'zi otinoylar tomonidan durudi muazzam, ganjul arsh, durudi toj, muhri nubuvat kabi salovat va duolar talqin etilyapti. Bu duolar sahihmi va ulardan foydalansa bo'ladimi? Haqiqatan duolarning turi ko'payib ketdi. Kitoblari ham ko'payib ketdi. Bu yerda bir qancha nomlarini aytib ham o'tiribdi. Muhri nubuvat deyapti, yana boshqa har xil duolar. Bularni hammasi behuda gaplar. Hech qanaqa asosi yo'q gaplar. O'sha duo to'g'risida qancha kitob chiqqan bo'lsa, shularning ichidan ikkitasi haqiqiy rivoyatlar asosida ulamolarning tahqiqini topgan kitoblar hisoblanadi. Ulardan bittasi Ismul Azam nomi bilan chiqdi. Bizning Hanafi mazhabini eng ulkan olimlardan biri Mulla Ali Qori tomonidan ta'lif qilingan kitob faqat o'sha hadislardan sanadi bor duolarni yiqqanlar sanadini zikr qilmagan o'zlari Ali Qori. Kichkina kitob bu. Lekin o'shini chop etgan Mulla Zufar domla hammasini kitoblardan topib qaysi rivoyat kim rivoyat qilganini hammasini joyiga qo'yib kitob shakliga keltirdi, tarjima qildi. Eng ishonchlisi shu. Ikkinchisi Imom Navoviyni Al-Azkor degan kitoblari ham tarjima bo'ldi. Imom Navoviy mashhur muhaddis
olimlarimizdan hisoblanadi, Shofiy mazhabida. Lekin duolar hammaga baribir. Ana shu kitobni tarjimasi ham Mulla Anvarjon tarafidan qilindi. Yaxshi, to'g'ri. Hozirgi kunda bizga kim duo haqida qaysi kitobni foydalanadi desak, desalar shuni, demak, biz tavsiya qilyapmiz. Qolganlarida ba'zi birlari hozirgi nomi aytganga o'xshagan duolar mutlaqo asli yo'q. Ba'zi birlari kitobchaga keltirgan ichida to'g'risi ham bor, noto'g'risi ham bor, qaysinisi to'g'ri, qaysinisi noto'g'ri birov ajratib olishi imkoni yo'q. Mana shunaqa holatlar. Eng achinarlisi duoning ma'nosini tushunish yo'q. Odamlarda o'sha duoni topib boy bo'ladigan duoni o'qursam boy bo'lib qolaman degan tushuncha bor. Tijoratchilar o'zi namoz o'qimaydi yoki boshqa gap yo'q, o'sha duo kitobini izlaydi, ha? Falon narsani savdoni yurishtiradigan duo bor ekan, shuni kerak edi. Va hokazo. Mana hozir ko'rib turasizlar, ota-onalarning gapini aytyapti, ayollarni, erkaklarni hammasini ko'rsangiz shu. Mana shundaqa bir zumda boyishga o'ch bo'lgan odamlar ko'paygan paytda, qandaydir qarzidan qutulishni paydan yurganlar ko'paygan paytda, shunaqa duoni orqasidan quvish yuz beradi. Bu doim bo'lib kelgan narsa. Lekin tushunish kerakki, duo bu ma'lum so'zlarni aytib bir narsani so'rash emas. Menga pul ber, meni qarzimni uzib qo'y, meni tijoratimni yurg'izib qo'y degan narsalar bu talab deyiladi. So'rov. Men domlaga, domla qo'lingizdagi narsani berib turing desam, shu so'rov. Demak, har ikki gaplar ham so'rov. Duo so'rov emas. Duo nima? Duo holat. Bandani butun vujudi bilan, chin qalbida, ruhi bilan, bor buduri bilan Allohga yuzlanishini duo deyiladi. U duo kitobini olsa, bunda qarab turib o'qiyapti, ko'zi aranjalanib bo'lib turibdi, duo emas u. Duoni odoblari bor. Duoni shartlari bor. Ularni yuzaga keltirish kerak. Halol pok ovqat yeb, o'zini halol yurib olib tutmagan odam duosi qabul bo'lmaydi. Duoni odobiga rioya qilib qilmagan duo qabul bo'lmaydi. Ba'zi vaqtda duo qilib qo'ying deyishadi ulug'larga, olimlarga, boshqalarga. Xo'p, duo qiladi, qarasa qabul bo'lmayapti. Xo'p, duo qilgan u qilyapti. Duo so'ragan kim o'zi? Duo so'raganda uni haqiga duo qabul bo'lish sharti yo'q bittasi ham. Shuning uchun qabul bo'lmaydi. Shuning uchun men bu kitob chiqarganlarga yarimi hazir, yarimi chin qilib aytyapman. Sizlar kitob chiqaraveringlar. Sizlar charchab to'xtaganlaringda, lekin duo nimaligini men chiqaraman deb. Xo'p, shu hadis va hayotni 35-chi juzi duo, zikr, istig'for va tavba kitobi deb aytiladi. Shu kitobni bir qismida men hozir aytgan gaplar bor. Demak, duoni yaxshi bilishimiz kerak. Bu savolga javob haligi. Hozirgi kunda matni to'g'ri hisoblangan duo Ismul Azam va Azkor kitoblarida bor. Qolganlarini men hech kimga tavsiya qila olmayman. Lekin hammadan iltimoski, ana shu duo uchun o'zlarini tayyorlasinlar. Halol pok yursinlar, odob axloqda bo'lsinlar, ibodatda bo'lsinlar. Duoni odoblarini yo'lga qo'ysinlar. Inshaalloh, Alloh nasib qilsa, mana shu suhbatlarimiz davomida duoga ham navbat keladi inshaalloh. Unda batafsil tartib bilan bugungi kunda zikrni qanday gapirgan bo'lsak, o'shuna qilib gapirib qolish ehtimoli ham bor. Yoki inshaalloh kitob chiqqanda o'qiysizlar. Savol: Mening ayolim singlimning bolasini emizsa, menga ayolim opa bo'lib qolmaydimi? Chunki jiyanimga ona bo'lib qoladi-ku.
va bizning oramizga taloq tushmaydimi? Yo'q, unaqa gap yo'q. Qanaqa bu nima bo'ladi? Unaqa gap yo'q, emissa bo'laveradi. Ona bo'lsa, ona bo'ladi, lekin oraga taloq tushib qolmaydi. Savol: masjidga va namoz o'qimaydigan qo'shniga zakot bersa bo'ladimi? Xo'p. Nimaga endi shuncha kambag'allar turib bularga bergisi kelib qoldi? Savol noto'g'ri o'zi, savol noto'g'ri. Ya'niki, savolda sidqidirdan chiqqan niyat yo'q. Haqdorlar hozir eng katta haqdorlar miskinlar, faqirlar, bechoralar, yetimlar, bevalar. Xo'p, biz o'shlarga berib tugatib qo'yib, oshib qolganini talashyapmizmi hozir? U gap yo'q. Bu yerda o'shunaqa ixtilofli masalani qo'zib, huzur qilish. Savol: yaqinda yaxshi bir inson vafot etdi. Uni qabrga shogirdlaridan biri qo'ydi. Uning aytishicha, ustozining qabri keng va yorug' ekan. Savolimiz shu ediki, bu dunyo insonlari qabrdagi holatlarni ko'rishlari mumkinmi? Bu dunyoni insonlari, bu dunyoda yashab turgan insonlar qabrdagi holatni ko'rishi mumkin emas. Qabrni azobi yoki rohati bu g'ayb ishlaridan, buni bu dunyoda tirik yurib turgan odamlar ko'zi bilan ko'rishlari mumkin emas. Savol: issiqxona dehqonlari hosildan ushur berishadimi yoki zakotmi? Xo'p, ushur bu o'simlik boyliklaridan beriladigan zakot. O'simlik boyliklaridan beriladigan zakot ushur degani, o'sha chiqqan hosilni 10dan 1 beriladi. Faqat bizda tushunmagan joyimiz 10dan 1 shu ushurni mahkam ushlab olganimizda, lekin ushur o'sha 10dan 1ni berish lalmikor yerlardan bo'ladi. Ya'niki dehqon hech qanaqa mehnat qilmaydi, faqat urug'ini sepib qo'yadi-da, borib hosilni oladi. Agar dehqon tagini chopadigan bo'lsa, o'g'iz soladigan bo'lsa, motor qo'yibmi, charxpada qo'yibmi, suv chiqarib keladigan bo'lsa, ya'ni o'zidan sarf-xarajat qilib mehnat qiladigan bo'lsa, 10dan 1ni, yarimini beradi. Ya'ni 20dan 1ni beradi zakotga. Shuni ko'pchilik tushunmaydi. Ana shu. Xo'p, ana shu ma'noda, demak, ziroatchilik, bog'dorchilik bilan shug'ullanadigan kishilar hosilni yiqqanda hisob kitob qilib, agar lalmikor yerni hosili bo'lsa 10dan 1ini, o'zini mehnati bilan aralashgan bo'lsa 20dan 1ini chiqarib, beva bechora o'sha haqdor, zakotga haqli bo'lgan toifalarga berishi lozim bo'ladi. Savol: homiladan saqlanishning kimyoviy usullari mavjud. Islom ulardan foydalanishga ruxsat beradimi? Oddiy holatlarda bu vositalardan foydalanishga ruxsat yo'q, chunki islom dini mo'min musulmonlarni serfarzandlikka chaqiradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom: "Tazavvaju al-valud al-vadud fa inni mukathirun bikum al-umam" deganlar. Muhabbatli va serfarzand bo'ladigan kishilar bilan oila quringlar. Men boshqa millatlar oldida sizlarni ko'pligingiz bilan faxrlanaman deganlar. Bolalarni oldirib tashlash yoki o'shunaqa yo'q qilish paydan bo'lishni, tirik qizlarni ko'mishni kichik shakli deyiladi. Va'dul banati sug'ro deyiladi. Endi ba'zi bir alohida holatlar bo'lsa, misol uchun o'sha homila onani o'limiga sabab bo'lishi ochiq oydin, ravshan, tabiblar hammasi bir ovozdan aytib turgan bo'lsa, yoki pola yana shunaqa faqat halokatga olib boradigan holatlar bo'lsa, qiyinchilik, unda vaqtinchalik tuzalib olguncha bu ishdan qo'llansa bo'ladi, bo'lmasa ruxsat yo'q. Savol: inson dunyodan o'tganida yaqinlari, o'g'illari belni bog'lab 3 kun turishadi, shu to'g'rimi? O belini bog'laydimi, bog'lamaydimi, uni farqi yo'q.
belini bog'lab tursin, belini bog'laydigan belvog'i bu rangda bo'lsin yoki palon piston degan ko'rsatmalar shariatda yo'q. Shariatda bir inson o'lgandan keyin asosan uni dafnida qatnashish, janoza namozini o'qish asosiy majburiyat hisoblanadi. Ana shu ishlarda qatnasha olmay qolgan odamlarga 3 kungacha musibatzada kishilarga ta'ziya bildirishga ijozat berilgan. Uni har yurt, har el o'zini urfiga qarab belgilaydi. Qana qilib qilishni? Faqat bid'at, xurofat, yig'i-sig'i, ovqat tarqatish boshqa shunaqa shariat man qilgan narsalar bo'lmasligi kerak. Oddiy va sodda tarzda ta'ziya bo'lishi kerak. Ya'niki, dafnga qatnasha olmaganlar, uzoqda qolgan kishilar, boshqalar shunaqa biz sizlarni demak musibatlaringizda ta'ziya aytgani keldik, o'tganlaringizni rahmat qilsin degan ma'nolardagi ta'ziyalarni aytishga 3 kunga ruxsat berilgan. Savol: Qasr namozi haqida batafsil ma'lumot bering. Dinda o'zi uchun zarur bo'lgan narsani mullani ko'rganda so'rab olaman deb yuraverish juda katta musibat bu. Qasr namozi necha yildan beri kitob bo'lib chiqyapti. Qur'on o'qisangiz, Qur'onning oyatlarini tafsirida kelyapti. Hadis o'qisangiz, hadisda, fiqh o'qisangiz, fiqhda savol-javob kitoblarini o'qisangiz, unda kelyapti. Uni o'qib, yaxshilab zehn bilan o'rganish kerak. Qayerda bir mulla ko'rsa, so'rab olaman, batafsil aytib bering, dalilini tushuntirib bering deyman deyish bilan ish bo'lmaydi. Bu din yo'lidagi dangasalikni eng ko'zga ko'ringan namunalardan biri hisoblanadi. Kitoblarni o'qib, o'sha kitoblardan tushuna olmay qolgan narsalaringizni so'rasalaringiz bo'ladi mullalardan. Qanaqa gap bu? Qasr namozini qanaqaligini batafsil aytib bering. Shuning uchun savol berayotganda ham o'ylash kerak. Nimani so'rayapti, qanaqa so'rayapti? Bu yerda o'tirgan odamlarni bekorga vaqtini olmayaptimi? Hammasini yaxshilab bir mulohazasini qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo bandalariga mehribon zot. Shuning uchun safarga chiqqan odamlarni mashaqqatini hisobga olib, 4 rakatlik farz namozlarini 2 rakat qilib o'qishga ruxsat bergan. Bir odam safarga chiqsa, shar'iy nuqtai nazardan musofir degan demak nomga sazovor bo'lib, o'shini hamma shartlari o'sha odamda mujassam bo'lsa, 4 rakatlik farz namozlarini 2 rakat o'qish kerak bo'ladi yengillik ma'nosida. O'zini yurtidan boshqa yurtga borib 15 kundan oz turish niyat qilgan bo'lsa, qasr o'qiveradi. 15 kundan ziyoda bo'lsa, u musofirligi qolmaydi, to'liq o'qiydi. Bu tartib, bu ma'nodagi ishlar har bir inson uchun kim bo'lishidan qat'iy nazar nihoyatda zarur ishlar. Hayotini tartibga solish uchun, maoshini tartibga solish uchun, bu dunyoda tartibli, intizomli, qoidali yashash uchun har bir odamni albatta o'zini ma'lum bir rejasi bo'lishi kerak. Ana shu rejani siz bilan bizga aynan ruhiy tarbiya ustozlari o'rgatishgan va ana o'sha topshiriqlarni berdi deb atashgan.